qilmasiz. Mana Akram akamni Sharqonda elektr sifatini boshlig'i sizga savol bilan murojaat qilmoqchi edi. Sharqonda 500 banisada strategik obyekt zaxira liniya bo'lish kerak ekan. Chunki liniya yo'q edi ekan shu kungacha. Nima deb tushunsak bo'ladi? Bu nimaga yo'q edi? Bo'lami, buni edimi? Shu bo'yicha iltimos agar ma'lumot bo'lsa yordam beringiz deyman. Sharqonda 500 banisa bo'yicha haqiqatan bir tarafdan liniya bo'lgan. Hozir ikkinchi liniyasini Sharqon pastasidan top chiqish bo'yicha ikkinchi liniyasini 500 banisada Sharqonda qilganmiz. Sharqonlar hozir 15 million tushunib berdi. 15 millionga yasha biz ketadigan materiallarni ro'yxatni viloyatga taqdim qilamiz. Hozir bu kelgan materialni birinchi o'rinda olib poliklinika, birinchi poliklinikani beshariq tarmog'iga ulab berish bo'yicha doktor bilan gaplashganmiz. Doktor bilan uni uchan chechamlarga hozir birinchi poliklinikani tarmog'iga ulab beramiz. Rengin asosiy rengin apparati bor ekan. Bu Sharqon pastasini ishlab ikkinchi tarmoq qilib uni topib chiqamiz. Chaqaloqlarni degan topib chiqamiz. Ha, Sharqonda bo'lgan ekan. Nimaga shu kungacha bo'lmagan edi degan savol bilan tug'ilyaptida, nimaga shu paytgacha e'tibor berilmadi? Endi mana beshanbi kuni deyilyapti. Yo'q, shu paytgacha men masalan sentyabrda rahbar bo'lganman, men sentyabrda rahbar bo'lganman. Endi nimaga shu paytgacha e'tibor berilmagan degan payt qayerdan bilasiz? Yo'q, men qayerdan bilaman. Gap shu paytgacha haqiqatan ham e'tibor berilmagan, chunki shu avval 500 bansani o'zi divizionga bo'lgan. Masha 14 million so'mga divizion yorilgan. Divizionga faqat yoritishga beradi, xolos apparatlarni ko'taramiz. Shuni hisobga olaman. O'zimizdan doktor bilan maslahatlashib, maslahat bo'lganki, maslahat qo'yganki, maslahatlashib, yetti xonamiz qanday shunday bo'lmasa, sizlar meni xona farzandlarimiz bilan o'zimizdan ba'zi chiqib qoldi. Xo'p, bu shartnoma qilinibdi. To'lov amalga oshirildi, lekin ish ko'radigan ko'rilyak ko'z bilan ko'radigan ish hali bo'lmadi. Shartnoma to'lovini endi to'lovda amalga oshirilgan 5600 bo'lib qoldi, 5600 bo'lib qoldi. 27-chi kuni bo'lgan ekan. 15 kun bo'lgan. Bunga shu materiallarni bildirgichni berib qo'yganmiz tumanga. Viloyatimizga. Endi oxirgi savol. Bu masalan, portlatilgan liniyalar, boshqa nimalar, shartnomalar asosida buradigan narsaga ishansa bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Bu bo'ladigan narsa. Buni o'zimizdan inisiativa chiqib. Nimaga unaqa deyapsan? Siz shartnomani o'qib ko'rdim-da endi iltimos qilib bo'lchilikdan. Shartnoma o'zingiz ham o'qib ko'rsangiz kerak, mana 9-chi bandini 13-da yozib qo'yapti. Shartnoma amal qilish muddati 31 dekabr 2020 yil. Endi 2020 yilda oxirgi kunigacha amal qilar ekan xolos. 1 yanvar kuni borib, Akram aka, assalomu alaykum. Siyotimiz hali ham bo'lmadi, shartnoma asoslansa, bu ertagi ulkalar haqi emaslar. Har doim deydi. Soxta narsalar edi bular degan gap bo'lmaydimi? Gap bo'lmaydi. Sababi endi bular bizga pulni tushirib berish kerak. Asosan birinchi navbatda ular pulni tushirib berish, tuman prokuror bilan gaplashgan, doktor bilan gaplashgan. Pulni tushirib berish kerak. Asosiy materialga, bizga asosan materialga pulni tushirib berish kerak edi. Ana pul tushgani mana. Yo'q, 15 million so'mi tushgan. 15% shartnomada yozyapti, 15% to'lov qilinadi. Ishni bitirgandan keyin prium zacha qilgandagi qolgan 85% uchiladi, shartnoma qo'yilgan. Buni bilamiz. Demak, u ham yerda, buni chishmo ham yerda, bu qolyapti. Endi yerda bo'lmaydi. Buni o'zimizdan inisiativa chiqdikki, banisaga mana sizni ham, meni ham hammamiz farzandimiz yotadi-ku. Banisaga ikkinchi liniya olib borib, ko'p ko'chib qolyapti. Boshqa bo'lib ikkinchi liniya olib borib beraylik degan taklifni biz kiritdik. Bu soxtakorlik bo'lmaydi degan umiddamiz. Rahmat katta.